Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. 7 million 300 ming so'm evaziga 17 ot kuchli Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan, 1 yildan garantiyalari bor mototsikl xarid qilgan bo'larmidingiz? Albatta, atrofda 8 milliongacha sotilayotgan 17 ot kuchli mototsikllarda kela Agroservis do'konida endi 7 million 300 ming so'm evaziga 1 yildan garantiyalari ham bor hamda statorli kalitli varianti, oldi tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan LED faralari bilan jihozlangan, balonlari ham 500 g'ki yaxshi yumshoq balonlardan starterli variantda kalitda yarimtada zavod et bo'ladi. Xohlaganlarga oldi tomonida ham zavod noylari bor, zavodni orqali ham zavod qildirsalar ham bo'ladi. Komplektdagilar 5 qatordan 10 qator frezalari bor, orqa tomonlarida qoziqlari, tormozlari bo'ladi. Undan tashqari ichida kluch plus dokument hamma narsalari ichida 100% bor. Xo'p, undan tashqari ko'pchilik so'raydi, jatka yo'lasa bo'ladimi deganlar uchun orqa tomonida qishloq xo'jaligi, suv nasos, karcher apparatlari keladi. Ular bemalol bosaveradigan joyi. Aytib o'tdim, narxi juda ham hamyonbop, 7 million 300 ming so'm. Ba'zi 13 ot kuchli, 9 ot kuchli benzinli mototsikl puliga siz 17 ot kuchli mototsikl xarid qilib oladigan joyi. Xo'p, yoqilg'i turini ham aytib ketdim ukam deganlar uchun, yoqilg'i turi akalar benzin, benzin baklari 5 litrli. Soatiga 7-8 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Yerda ichida nagruzka ishlayotgan holatida. Aytib o'tganimdek, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Texa firmaning mahsulotlarini bilasizlar, eng sifatli va eng original mahsulotlar har doim Texa firmadan chiqadi. Sifatlari ham bitta ko'radigan joyi Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. Xo'p, skorisini ham ko'pchilik so'raydi. Skorisi oldiga 2 ta, orqaga 5 ta skorisi bor. Hamda tezligi 20-30 km soatiga. Xo'p, tezlikka chiqib ishlab beradi. Xo'p, narxi ham juda ham hamyonbop, 7 million 300 ming so'm. Cheklanmagan miqdorda bor. Xohlaganlarga boshqa turdagisi, xohlaganlarga yashil turda olaman, yashilda olaman desa yashilda, xohlaganlar yig'ilgan olaman desa yig'ilgan, 9, 7, 15 barcha turdagi mototsikllardan bizning do'konimizda bor 100%. Undan tashqari pulug-muluk, selka-melka, tizil-pizillardan frezalarni qo'shib olaman deganlar bo'lsa, unga ham bemalol ekranni pastdagi nomerlarga telefon qilib, Agroservis do'konlaridan xarid qiladigan joy. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Bundan ham qiziqroq videolar chiqarsa davom etamiz.